assalomu alaykum qadrli muxlislar shaxsiy avtomobil hozirgi kunda hashamat emas balki oddiy harakatlanish vositasi hisoblanadi mashinada sayohat qilish esa turli davlatlarda har xil yo'l qoidalari orqali tartibga solingan ulardan eng noyoblari bilan ushbu to'p olamda tanishishingiz mumkin birinchi daniya daniyada mashinani to'liq tekshirib chiqmagunga qadar uni o't oldirish taqiqlangan to'liq deganda mashina tagida uxlab yotgan yosh bolalarning yo'qligiga amin bo'lish lozim bu daniya qonunlarida belgilab qo'yilgan yorqin davlat ikkinchi tailand tailandda mahalliy yo'l patrul xizmati xodimlari haydovchilarni ko'ylaksiz harakatlangani uchun jarimaga tortishi mumkin tailand qonunlari qo'pol yalang'och badanni yoqtirmaydi xoh u ayol bo'lsin xoh erkak uchinchi meksika meksika ayollarning ro'lda bo'yanishini taqiqlab qo'ygan yagona davlat hisoblanadi ularni xafa qilmaslik maqsadida erkaklarga ham ro'lda soqol olish man qilingan to'rtinchi amerika qo'shma shtatlari aqshda yo'l qoidalarining ko'pchiligi eskirgan lekin hali hamon amal qiladi masalan pensilvaniya shtatida agar haydovchining mashinasi otlarni qo'rqitsa mashinani darhol berkitish kerak alabama shtatida esa haydovchilarning yalang oyoq rulga o'tirishi taqiqlangan noodatiy tuyulgan ushbu qoida aslida juda o'rinlidir chunki shu sabab bir haydovchining o'lib ketishiga oz qolgan bir erkak tormoz pedali juda issiq bo'lgani uchun uni o'z vaqtida bosa olmagan bundan tashqari alabama shtatida haydovchilarga ko'zlari yopiq holatda mashina haydash ham mand qilingan beshinchi filippin filippinda yo'l tirbandligi bilan kurashib kelinmoqda masalan dushanba kunlari mashina raqami oxiri 1 va 2 soni bilan tugaydigan mashinalarning harakatlanishi taqiqlangan 3 va 4 seshanba kunlari 5 va 6 chorshanba kunlari 7 va 8 payshanba kunlari 9 va 0 juma kunlari hafta oxirida esa barcha mashinalarning harakatlanishiga ruxsat berilgan oltinchi ba'zi yevropa davlatlari fransiya finlandiya va ispaniyada haydovchilarga radar detektori texnologiyasidan foydalanish taqiqlangan lyuksemburg belgiya va shvetsiyada esa undan foydalanganlik uchun hatto uch oydan sakkiz yilgacha qamoq jazosi ham tayinlanadi lekin germaniya va rossiyada radar detektoridan foydalanish man qilinmagan iqtisodiy inqirozlarga qaramasdan ikki ming o'n beshinchi yilda bu bozor avtosevuvchilarga bu texnologiyaning ko'p turlarini taqdim etdi yettinchi avstriya avstriyada haydovchilarga shubhali bo'lmagan qonun mavjud bu davlatda videoregistratorlar qonunan taqiqlab qo'yilgan bu moslamalardan foydalanish shaxsiy hayotga aralashish deb hisoblanadi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling